Assalomu alaykum. Xiaorusun YouTube kanaliga xush kelibsiz. Hozirgi videoda biz HTML, ya'ni biron bir saytning skeletini yasashda ishlatiladigan texnologiya HTMLni ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda biz ixtiyoriy papka yaratib olamiz. Va bu papkani oldingi darsda o'rnatgan Visual Studio Code orqali ochib olamiz. Mana dasturimizni ham ochib oldik. Endi bu papkaning ichida bizga kerak bo'lgan HTML faylni yaratib olamiz. Faylning nomini farqi yo'q, ixtiyoriy qo'ysak bo'ladi. Men index deb nomladim. Faqat nuqtadan keyin shu faylning turini belgilashimiz kerak, yozishimiz kerak. Masalan, oddigini clip faylini turi yoki extensioni nuqtadan keyin mp4 deb yozilgan, move, biron bir qo'shiqning extensioni esa mp3 deb yozilgan. Demak, buning extensioni html bo'ladi. Nuqtadan keyin html qo'yamiz. Ana html faylini ham yaratib oldik. Endi esa bu HTML faylini ichida ishlatiladigan taglar. Taglarning bir-biridan farqi vazifalarida. Xo'sh, bular qanday bo'ladi? HTML faylda shunaqa qolip borki, qonuniyat yoki biron bir qolip desek ham bo'ladi. O'sha qolip bo'yicha yoziladi birinchi boshlanishida. Birinchi yozadigan narsamiz shu HTML ning qaysi versiyadaligini yozishimiz kerak. Bu versiyani qanday qilib nomlab olamiz? Masalan, doctype html. Bu nima vazifa? Bu nima degan? Buning ma'nosi biron bir browser kiradi va bu so'zni o'qiganda, demak, biz yozgan faylimiz HTMLning 5-chi versiyasida foydalanganimizni ko'radi. Demak, biz har doimgidek oxirgi HTML 5-chi versiyadan foydalanamiz. Endi doctype html'dan keyin html tagini yozamiz. Bu html tagi asosan ildiz deb ham nom olgan yoki ota tag hisoblanadi. Ya'ni hamma yozadigan taglarimiz shu html tagining ichida bo'lishi kerak. Endi taglarimiz odatda ikkiga bo'linadi, masalan, juft tag va tog' tag. Juft tagning ochilishi bilan mana yopilishi bo'ladi. Tog' tag esa faqat yopilish shart emas, ochiladi bo'ldi. O'zi yopib oladi. Hozir tog' taglarga ham misol keltiramiz. Endi HTML ichida hit tagi, bu ham ko'rib turganingizdek juft tag va body taglari bo'ladi. E'tibor bering, bu yerda hit tagimiz va body tagimiz HTML tagining bolalari hisoblanadi. Bunda esa hit va body HTMLga boya aytganimdek bola hisoblanadi, lekin hit va bodyga HTML ota hisoblanadi. Bu narsani yaxshilab bilib olinglar. Ichma ich ketganda ichidagi taglar bolasi hisoblanadi. Bu keyinchalik juda kerak bo'ladi. Endi biz atribut haqida gaplashamiz. Atribut o'zi nima? Atribut biron bir tagning qo'shimcha funksiyasini chaqiradi. Masalan, bu yerda doctype ning atributi HTML bo'lib turibdi. Mana hozir biz hit HTML tagimizga ham atribut chaqiramiz. Bu atribut nomi lang. Lang o'zi language degan so'zni qisqartmasi bo'lib, bu yerda pageimizda ishlatadigan, yozadigan tekstlarimizni tilini yozishimiz kerak. Siz o'ylashingiz mumkin, bu qanaqadir ahamiyatga egami? Masalan, biz o'zbekcha yozmoqchimiz, lekin bu yerga englishni qo'yganmiz, ingliz tilini qo'yganmiz. Bu hech qanaqa bizga xatolik bermaydi, ammo bizda ko'zi ojiz insonlar asosan saytni o'qishda o'zi o'qib beradigan programmalar, dasturlar bor.
o'sha orqali bular eshitadi. O'sha eshitayotgan jarayonda o'sha programma, eshittirgizadigan programma birinchi eshitmaning lang atributiga qaraydi. Masalan, ingliz tilida bo'lib turibdi, lekin bu yoq o'zbek tilida. Demak, nima qiladi? Bizga o'zbek tilidagi tekstlarimizni ingliz tili aksentida o'qib beradi. Mana shunaqa xatolik bo'lmasligi uchun qaysi tilda yozgan bo'lsak, o'sha tilni yozib qo'ysak, ko'zi ojiz insonlarga foydaliroq bo'ladi. Masalan, biz hozir o'zbek tilidan foydalanamiz. Endi hit. Hit tagida atribut hozircha yo'q. Buni ichida qanaqa hit tagi haqida ichidagi ma'lumotlar haqida gaplashamiz. Hit tagi ichidagi taglar brauzerda, ya'ni bizning pageimizda ko'rinmaydi, lekin asosiy ishni qiladi desek ham bo'ladi. Masalan, o'sha saytimizni nomlashda, adaptivni qilishda ichidagi yozadigan taglar yordam beradi. Lekin brauzerda ko'rinmaydi. Body tagimiz ichida ishlatgan taglarimiz yoki so'zlarimiz bizning brauzerimizda ko'rinadi. Bir-biridan shuning uchun farq qiladi. Keling endi hit tagining ichidagi taglar haqida, ya'ni hit tagini bolalari haqida, bola taglari haqida gaplashamiz. Hit tagida birinchi masalan title. Title ko'rib turganingizdek, bu ham juft tag. Faqat buni ichiga buning ichida yozgan so'zimiz o'sha saytimizning nomi hisoblanadi. Masalan, HTML arslari. Buni qanday brauzerda ochamiz? Menimcha bu faylni ichiga kirib, bu papkani ichiga kirib, bu faylni ochsak ham bo'ladi, lekin bizda o'tgan videoda ko'rsatgandim OpenWiz Live Server. Buning ustunlik jihati mana bu yerda o'zgartirsak, masalan, qandaydir o'zgarish kiritdik, o'zi brauzer obnovleniya qilmasa ham o'zgartirib oladi. Bu bizning ishlashimizga juda ham yaxshi qulaylik olib keladi, qulaylik olib keladi. Endi hitning ichida meta taglari ham ishlatiladi. Meta tagi asosan atributlar bilan keladi. Eng ko'p mashhur bo'lgan atributi charset atributi bo'lib, buning vazifasi asosan biz bu saytimiz yoki bu pageimizda ishlatadigan simvollar to'plamini nomini yozishimiz kerak. Masalan, UTF-8. Menimcha hamma biladi, odamzod ishlatadigan simvollarning to'plami ushbu UTF-8 da bor. UTF-8. Endi sizda savol tug'ilishi mumkin. UTF-8 ni yoki meta charset UTF-8 ni yozmasak ham brauzerda bizni simvollar ko'rinadi deyishingiz mumkin. To'g'ri, ayrim joylarda xato bo'lishi mumkin. Google Chrome brauzerida simvollarni avtomatik to'g'irlash xususiyatiga ega. Aynan Google Chrome da bu shart emas, lekin bizda faqat Google Chrome dan boshqa brauzerlar ham bo'lgani uchun bu tagni, ya'ni bu atributni kiritib qo'yishimiz kerak. Qandaydir bizni keyinchalik loyihamizda xatolik bo'lmasligi uchun. Endi meta tagining meta tagida yana bitta atribut bor. Bu name va ikkinchi atribut content. Bu atributlar, masalan, name'ga biz birinchi viewport. Viewport. Name'ga viewport yozdim va content'ga viz yozaman. Viz yozdim.
bu yozgan narsamni siz ham yozishingiz kerak. Buning vazifasi. Keling oldin 10 yil oldinmi, 15 yil oldinmi yoki 5 yil oldinmi? Anamcha 10 yil oldin. Biron bir brauzerga kirganingizda mobile version yoki desktop version degan tugmalarni ko'rgansiz. Agar siz mobile versionga kirsangiz, kompyuterdan, ya'ni desktopdan mobile versionga kirsangiz, sizning ekraningizni o'rtasida, ya'ni kengligi to'g'ri kelmay qolardi. Desktopdan desktopga kirsangiz, kengligi o'sha saytning kengligi to'g'ri keladi. Agar mobildan, ya'ni telefondan desktopga kirsangiz, uning kengligi keng bo'lib qoladi va bu burchakdan bu burchakka bemalol suzar edingiz. Bu juda bizga noqulaylik tug'dirardi. HTML 5 chiqqanidan keyin aynan mana bu meta tagining ushbu xususiyatida, ushbu funksiyasida o'zi adaptiv, ya'ni responsivlik holatini o'z ichiga oldi. Bu nima bo'ladi? Masalan, siz Adeni desktop uchun, mobil uchun Adeni tugmachalar qilmaysiz, o'zi kirasiz, telefonda kirsangiz o'zingizning ekraningizga, o'zingiz ekraningizni kengligiga moslab yoki desktopni ekraniga kengligiga moslab sayt adaptivlik, responsivlik moslashuvchan bo'ladi. To'g'ri, sizda savol tug'ilishi mumkin, buni mediada, CSSda, mediada qilamiz. Albatta, agar mediani yozib, ushbu metaning ushbu atributi yozilmasa media ishlamaydi. Endi keyingi biron bir meta tagida yana bir meta tagining name atributi, name atributiga biz ushbu saytning yoki ushbu loyihaning avtorini yozib qo'ysak ham bo'ladi. Masalan, name ga avtor yozdim va contentga o'zimning ismimni yozib qo'yaman. Bu nima uchun kerak? Nima uchun foyda beradi? Ushbu saytni egasi kim yasagan, o'shani ko'rmoqchi bo'lgan yoki izlayotgan odamlar uchun to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatiladi. Bu juda ham ko'p qulayliklarga olib keladi. Endi yana shunaqa metani meta tagimizning name atributini description degan description bor, descriptioni disk disk rip description va contentga nima yozamiz? Contentga masalan men darslari ses sas masalan gulp Java va hokazo darslari deb yozdim. Bu bizga qanaqa qulaylik keltiradi? Biron bir ixtiyoriy, mana ixtiyoriy bir saytga kiraylik. Masalan, kunuzga kiraylik. Mana kunuzning mana kunuzni ko'rib turibsizki, meta tagining name avtoriga kunuz deb yozib qo'yibdi avtoriga. Descriptioniga mana bu description va mana keywordlar ham bor. Keyword degan name ga keyword yozsak ham bo'ladi. Masalan, buni yozishdan maqsadimiz nima degan savol tug'ilishi mumkin sizga. Keling, mana bu yerda men HTML deb yozay. HTML.
Ana HTML'da poisk kıldık, izledik. E'tibor bering. Biron bir mana bu saytga kirmoqchiman. Mana shu saytgami mana bu saytga kirdim. Bu saytning descriptioniga qaraymiz. Mana keyword va mana description. E'tibor beryapsizmi? Descriptiondan HTML degan izlagan so'zimizni mana qora harfda, ya'ni mana shundan topganini ko'rsatib beryapti. Yoki bu yerda keyworddan ham izlaydi, lekin birinchi o'rinda descriptiondan izlaydi, keyin keyworddan, keyin esa buni body qismidagi PM yoki H1 taglaridan izlashadi. Bizga juda ham qulay, ya'ni o'sha yozgan maketimiz yoki saytimizni izlagan vaqti tezroq ko'rsatishiga, yaxshi ko'rsatishini olib keladi. Keling, men izlaydigan masalan Google, Yandex izlaydigan saytlarni qanday ishlaydi? Bu saytlarda asosan botlar ishlaydi. Bot yoki robot deymizmi? O'sha botlarga shunaqa funksiyalar kiritilgan, aynan saytlarning keywordlaridan yoki descriptionidan to'g'ri o'ylashingiz mumkin. Backendda qanaqadir IP adres orqali bu hollarni backend qismida tushuntiraman. Lekin asosiy frontdagi descriptiondan ham izlaydi. Birinchi o'rinda description, keyin keyword va titledan ham izlashadi. Agar bizda biron bir loyihamizda uchalasi ham bo'lmasa, izlaganda masalan biz HTMLga doir biron bir sayt yozdik. Bu yerda biz description keywordlarni yozmaganmiz. Google'dan yoki Yandex'dan izlaganda oldinroqqa yoki o'sha izlaganda bizga chiqarib bermaslik ehtimoli juda katta. Shuning uchun maslahat beraman, meta tagining description va keywordlarni yozishlaringizni. Endi meta tagimizda after va description keyworddan ham boshqa narsalar qilsak bo'ladi. Masalan, meta tagiga yozaylik. Meta tagini name'ga men yozaman. Image va contentga men contentga qandaydir bir silkani joylashtiraman. Rasmning silkasi. Va shu narsadan men xo'p, description yozaylik, masalan. Description bunisiga esa title yozaylik. Endi bular nima? Bular asosan meta tagimizning buning vazifasi asosan biron bir shu saytimizni qanaqadir browserga share qilishdi. O'sha silka orqali share qilishdi. O'sha share qilingandan keyin paydo bo'ladigan holati. O'sha paydo linkni qo'ydingiz. Mana shu pejni linkini biron bir brauzerga qo'ydingiz yoki share qilindi, brauzerda o'sha link qo'yildi. O'sha qo'yilganda qanday ko'rinishi? Masalan, o'shanda qanaqa rasm ko'rinib tursin. Shu rasmni qo'yasiz. O'shani tagida, rasmni tagida descriptioni qanaqa bo'lsin? Birinchi description oldin title turadi. Title, ya'ni sarlavhasi qanaqa bo'lsin? HTML darslari bo'lsin. Qanaqadir HTML ning logosi turibdi. IMG'ga, masalan, rasmimizga o'sha HTMLning logosini qo'yganmiz. Title'ga esa HTML darslari deb yozib qo'yganman. Va description'ga o'sha HTML darslarini masalan 0 dan boshlab o'rgatamiz degan description qo'yilgan. Tasavvur qilinglar, mana bu holatda. Birinchi rasm o'sha silkani biron bir saytga qo'yildi. Rasm, title, keyin description bo'lib kichkinagina bo'lib turadi. Buning viziya, ya'ni katta kengligi o'sha saytning bergan o'sha diviga, kontentiga yoki boksiga bog'liq. Endi sizlarda bu asosan saytlarga share qilish emas, tweet asosiy birinchi bu narsani Facebook ixtiro qilgan, meta tagini share qilganda qanaqa holat? Facebookga qanday qo'ysak bo'ladi? Masalan, Facebook. Hammasi mana bu yerda Facebook
Va bu yerda Facebook. Facebook'a share qilinganda, osha contentimiz, osha saytimiz yoki biron bir page'imiz, osha page'imiz share qilmoqchi Facebook'da. Mancha share'da hamma Facebook'da hamma biladi share qilishni. Oshanda biron bir saytni ko'rinishini e'tibor manimcha hamma tasavvur qilib oldi. Osha narsani yozmasangiz qandaydir ixtiyoriy siz xohlagandek chiqmaydi. Mana osha saytni Facebook uchun, Twitter uchun, masal uchun yozmaganman. Qanaqa bo'lishini. İxtiyoriy qanaqadir xunik bo'lib qolish mumkin. Siz xohlagandaqa bo'lmasligi mumkin. Demak, mana shu narsalarni yozishlaringizni maslahat beraman. Savol tug'ilishi mumkin. Mana bizni HTML darslarimiz, darslari degan page'imiz. O'shani mana bu nomini yonidagi piktogrammasi, ya'ni ikoni qanday qo'ysak bo'ladi? Buni har xil turlari bor. Men hozir oddiy va oddiy turini ko'rsatib o'taman. Fav icon degan, fav icon degan saytimiz bor. Bu saytdan men logo yasab olaman. Mana shu logoni yasab oldim va buni yuklab olaman. Yuklab olgan narsamni biz boya yaratgan papkamni ichiga tashlab qo'ydim. Sababi buni o'rniga icon qo'yamiz va bu yerga shu fayl, ya'ni yuklab olgan ikonkamizni, piktogrammamizni manzilini qo'yishimiz kerak. Manzil qo'yishda bitta nuqta slash qo'ysak, shu papkaning ichida bo'ladi. Agar ikkita nuqta bilan slash qo'ysak, bu papkadan oldingi papka. Agar uchta qo'ysak, yana bitta oldingi. Demak, bizda hozir faylimiz shu papkaning ichida bo'lgani uchun bitta nuqta va slash. Mana shuni qo'yib oldim. Mana e'tibor beringlar, bizda biz yasagan piktogramma yoki icon qo'yildi. Qisqacha bo'lsam ham, hit tagining ichidagi bola taglari, meta va title haqida ma'lumot berdim. Endi keyingi darslarda xudo xolasa body tagining ichidagi ishlatiladigan bizga saytimizni, page'imizni ko'rinadigan taglar haqida ma'lumot beraman. Ular masalan juda ham ko'p taglar. Amaliyotda kerak bo'ladigan taglar haqida ma'lumot berishga harakat qilaman. Hamma taglarni ma'lumot bermayman, chunki ular amaliyotda kerak emas. Nima qilamiz kerak bo'lmagan ma'lumotni olib, baribir ishlatmaymiz. Masalan, YouTube'dan qanday video qo'yish, maplarni qanday ulasak bo'ladi, Google Map, Yandex Map yoki biron bir video, audio qanday qo'yiladi? Uni atributlari qanday? Xul rasmlar, hreflar, ya'ni linklar qanday ulaymiz? Shunga o'xshagan funksiyalar qanday qilinishini keyingi darsda ko'rsatib o'taman. Ushbu kanaldan uzoqlashmang, obuna bo'lishni unutmang. Keyingi darslarda ko'rishguncha.